Andijon shahar hududida transport vositalari bilan bog'liq hodisa va jinoyatlarni hamda yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan reyd tadbirlari davomida ko'plab qoidabuzarlik holatlari aniqlandi. Xususan, bir kunning o'zida 159 ta qoidabuzarliklarga tegishli tartibda choralar ko'rildi. Xususan, 6 ta mast, 125 ta tegishli hujjatlarsiz, 2 ta ruxsatsiz oynalarni qoraytirish, 4 ta o'zboshimchalik bilan qayta jihozlangan, 3 ta davlat raqam belgisiz, 28 ta boshqa qoidabuzarliklar va 55 ta muddati o'tgan qarzdorlik bo'yicha jami 79 ta transport vositalari jarima maydoniga joylashtirildi. Andijon shahar Cho'lponshoh ko'chasi hududida haydovchi boshqaruvida bo'lgan Malibu rusumli transport vositasini to'xtatib tekshirilganida haydovchi tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqarganligi aniqlanib, unga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. O'z navbatida avtomashina jarima maydoniga olib kirildi. Haydovchi Cho'lponshoh Novoyshoh ko'chalari Begim Seri savdo markazida haydovchi bo'laklar bo'yicha harakatlanish qoidasini buzganligi uchun Jezel hamda Swift orqali to'xtatilganda Matiz rusumli 60T563 YA avtomashina haydovchisi qonun talabimizga bo'ysunmasdan voqea joyidan ketib yubordi. Uni maxsus xodimlar hamda kuzatuv orqali kuzatilib, avtomashina to'xtatilganda haydovchi Obidov Shamsiddin o'zining boshqarish huquqi bo'lmagan, ishonchnomasi yo'q, haydovchi huquqi bo'lmagan shaxs boshqarib kelganligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining belgilangan qonunlar asosida, ya'ni Ma'muriy javobgarlik kodeksining 194-chi moddasi hamda 135-chi modda 2-chi qismlari bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashinani vaqtinchalik jarimadan saqlab turish uchun ta'minlaymiz. Andijon shahar Boburshoh ko'chasida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasini tekshirish maqsadida to'xtatilganida haydovchi yo'l patrul xizmati inspektorini to'xtash ishorasiga bo'ysunmay ketib yuborganligi hamda tegishli hujjatlarsiz boshqarganligi aniqlanib, unga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtomashina esa vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Shaharning Milliy tiklanish ko'chasida Kia rusumli transport vositasini to'xtatib tekshirilganida haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlandi. Holat yuzasidan unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 131-chi moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirildi. Andijon shahar Boburshoh ko'chasida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasini davlat raqam belgisiz kelganida to'xtatib tekshirilganida davlat raqam belgisini o'z boshimchalik bilan yechib avtomashina salon qismida saqlaganligi hamda tegishli hujjatlarsiz boshqarganligi aniqlandi. Shu kuni haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydoniga joylashtirildi. Harakatlangan yana bir Lacetti rusumli transport vositasi yo'l patrul inspektori tomonidan to'xtatildi. Tekshirilganida ishlab chiqargan korxona nazarda tutmagan holda o'z boshimchalik bilan gaz balon o'rnatib, qayta jihozlab olganligi aniqlandi. Hayot uchun xavfli bo'lgan ushbu holat yuzasidan avvalo tushuntirish ishlari olib borilgach, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtomashina esa vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Andijon shahar Ashurov ko'chasi hududida haydovchi boshqaruvidagi Tracker rusumli transport vositasi to'xtatib tekshirilganida esa tegishli hujjatlarsiz boshqarilganligi aniqlandi. Shu sabab uning avtomashinasi ham jarima maydoni tomon yo'l oldi. Shuningdek, Bobarahim Mashrab ko'chasi hududida haydovchi boshqaruvidagi Spark rusumli transport vositasi to'xtatib avtomashina salon qismi ko'zdan kechirilganida pnevmatik qurol olib yurganligi hamda avtomashina boshqarish huquqi bo'lmay turib boshqarganligi aniqlandi. Holat yuzasidan qonuniy tartibda chora ko'rilib, transport vositasi jarima maydoniga joylashtirildi. 5-oyning 31-sidan 6-oyning 27-sidan qarzdorliklar bor ekan. Boshingizni hurmat qilib, tasdiq asosiga chora ko'rmayapman. Bundan tashqari Andijon shahar Alishin Navoiyshoh ko'chasi hududida yana bir Spark rusumli transport vositasi to'xtatildi. Avtomashina salon qismi ko'zdan kechirilganda bir dona tig'li jism, pichoq saqlanayotganligi hamda ruldagi haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomashina boshqarganligi aniqlanib, unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-chi moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirildi. Hozirda mazkur yo'nalishda amalga oshirilayotgan ishlar davom ettirilmoqda.